Yigitlikning zo'ri ketdi bilimdan. Dard yomoni qarilikdir yoronlar. Iloji yo'q uning boshqa o'limdan. Dard yomoni qarilikdir yoronlar. Xastalar qutular, qari qutulmas. Bu dardga hech kimdan chora kutilmas. Ko'ngil qushi uchar ketar kutilmas. Dard yomoni qarilikdir yoronlar. Og'ziga qarasang bir tishi bo'lmas. To'shak yostiq bilan hech ishi bo'lmas. Yonida qadrdon teng tishi bo'lmas. Dard yomoni qarilikdir yoronlar. Gapirsang so'z eshitmas quloq kar bo'lar. O'ltirib turmog'i dardi sar bo'lar. Suyaklar zirqirab darbadar bo'lar. Dard yomoni qarilikdir yoronlar. 90'lı uyga kirganda yoshi yirg'alib turmaydi bir yerda boshi. Nonni chaynay olmas qolqondir oshi. Dard yomoni qarilikdir yoronlar. Qolgan qutgan bo'lsa unga berarlar. Issiq iliq bo'lmas shuni yedirlar. Har kimga so'zmasa gapirma derlar. Dard yomoni qarilikdir yoronlar. Dard yomoni qarilikdir yoronlar. Payg'ambar yoshidan o'tganlar qizining qo'lidan tutganlar donolik mulkiga yetganlar. Qalbingiz yosh hali qalbingiz yosh hali qalbingiz. Nasihat qo'shsangiz so'zlarga, ko'z oynak taqsangiz ko'zlarga. Ajinlar tushsa ham yuzlarga. Qalbingiz yosh hali qalbingiz, qalbingiz yosh hali qalbingiz. Thank you.
deb so'raysiz. Qalbingiz yosh qalbingiz. Qalbingiz yosh qalbingiz. Qalbingiz yosh qalbingiz.